Muhtaram Prezidentimizning joriy yilning 19-mart kuni imzolagan 51-son farmonlariga asosan biz Maktabgacha ta'lim tashkiloti direktorlarining oylik maoshlari umumiy o'rta ta'lim maktabi direktori o'rinbosarlarining oylik maoshlariga tenglashtirilishi shaxsan meni juda quvontirdi. Oylik maoshlarimizdagi bunday sezilarli darajadagi o'zgarishlar mening ish faoliyatim davomida birinchi marotaba desam mubolag'a bo'lmaydi. Bundan keyingi ish faoliyatimizda bunday moddiy rag'batlantirish bizning yanada mas'uliyatimizni oshiradi, ishga bo'lgan muhabbatimiz yanada oshadi va bizdan albatta kuch-g'ayrat va jo'shqinlik talab qiladi. Muhtaram Prezidentimiz tomonidan ta'lim tizimi xodimlariga g'amxo'rlik ko'rsatilmoqda. Ish faoliyatim davomida oylik maoshlarimizning sezilarli darajada oshishidan hayajondamiz. Ushbu qilinayotgan katta e'tibor va g'amxo'rliklar natijasida iqtisodimiz yanada yaxshilanib, bor kuchimizni yanada mehnat faoliyatiga qaratamiz.